unda serdar berdimuhammedov ishonchli g'alaba qozongani bilan samimiy tabriklab qardosh turkmaniston xalqiga tinchlik osoyishtalik farovonlik va ravnaq tiladi o'zbekiston va turkmaniston o'rtasidagi do'stlik yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini ischil mustahkamlashga qaratilgan birgalikdagi ishlar davom ettirilishiga ishonch bildirildi ikki tomonlama munosabatlar kun tartibi va mintaqaviy hamkorlikning dolzarb masalalari ham muhokama qilindi mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlik ijobiy surat bilan rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi o'tgan yil yakunlari bo'yicha o'zaro tovar ayirboshlash va yuk tashish hajmlari sezilarli darajada oshdi chegaradosh hududlar va yetakchi korxonalar darajasida yaqin aloqalar yo'lga qo'yildi sanoat transport energetika qishloq va suv xo'jaligi sohalarida aniq kooperatsiya loyihalari ilgari surilmoqda bundan tashqari ikki mamlakat yetakchilari parlamentlar o'rtasidagi faol muloqotni shu jumladan xalqaro tashkilotlar doirasida davom ettirish muhimligini ta'kidladilar bo'lajak oliy darajadagi tadbirlar rejasi ko'rib chiqildi